Muhabbat bobida gapirar ekanmiz, sahobalarni payg'ambarimiz alayhissalomga bo'lgan muhabbatlarini eslamasdan o'tolmaymiz. Keling, Hazrati Bilolni bir eslaylik, qanchalik darajada muhabbat qilganliklarini. Hazrati Bilol radhiyallohu anhu, bilasizlar, o'zlari qora habash edilar, quldan chiqqan edilar. Lekin islom bizlarni bir-birlarimizni irqimizga, rangimizga qarab emas, balki iymonimizga, taqvoyimizga qarab mukarram qilishlikni o'rgatdi. Alloh Qur'onda sa'izu billahi inna akramakum indallohi atqakum. Allohning huzurida eng mukarramilar, ulug'roqilar bu Allohdan ko'proq qo'rqadiganlar deyishligi bilan payg'ambarimiz alayhisalom, Alloh sizlarni tashqi ko'rinishingizga emas, molingizga emas, balki taqvoyingizga yoki boshqa bir hadisda qalbingizga qarab baho beradi degan hadislarga muvofiq islom hatto o'sha qora tanli bo'lsa-da Hazrati Bilol radhiyallohu anhu da payg'ambarimizdek ulug' zot bilan birga ovqatlanishlik, birga o'tirishlik, birga suhbat qilishlik baxtini berdi. Bu juda katta baxt edi. Hattoki tarixda birinchi muazzin bo'ldilar Hazrati Bilol radhiyallohu anhu. Lekin payg'ambarimiz alayhissalom va sahobalarni bu zotga bo'lgan muhabbatiga yarasha Hazrati Bilol radhiyallohu anhu ham muhabbatlari shunday edi. Payg'ambarimiz alayhissalomdan keyin Madinai Munavvarada yasholmay qoldilar. Qachon ozor aytmoqchi bo'lsalar, ashhadu anna Muhammad rasululloh kelganda butun vujudi qaltirab ketar, bo'g'ziga so'zi tiqilib qolar, ko'ziga yosh quyilar, qaysi yo'ldan yursa rasulimiz alayhissalomda yurgan yo'llarini ko'z oldiga keltirar, juda qiyin ahvolda qoldi. Oxiri Shom sharifga ketdilar. O'sha joyda targ'ib, tashviq, da'vat ishlari bilan shug'ullandilar. Bu yerda oila qurdilar yana. Va mana shu yerda bir qancha turib, bir kuni yozadilar tarixda, Hazrati Bilol uyg'onib yig'ladilar. Yonida juhta halollari nega yig'layapsiz deyodilar. Tushunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'ribman dedilar. Tushida ko'rishlik albatta o'zlarining hadislariga muvofiq payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kim tushida ko'rsa bu rost ekanligi, hech qachon shayton uzoqda ko'rinishda bo'lmasligi hadisda bor. Sahobalar buni bizdan-da yaxshi bilganliklari uchun tushida ko'rishliklari bilan yig'ladilar va yana ishqi muhabbati Rasulimiz alayhisalom yashagan diyorga otlantirdi. Bu yerga borganlarida birinchi ko'rishgan zotlari Abu Bakr Siddiq bo'ldi. Ko'rdi, Hazrati Bilolni ko'rib, hayajonlandilar. Ko'rishib, ya Bilol azon aytib bergin dedilar. Aytdilarki, xalifa aytolmayman. Ya Amirul mu'minin, uzr, toqatim yetmaydi, aytolmayman dedilar. Orqasidan ketayotib Hazrati Umarni ko'rdilar. U kishi ham xursand bo'lib ko'rishdilar. U kishini ham birinchi aytgan takliflari, keyin bir azon aytib bergin dedilar. Hazrati Bilol aytdilar, aytolmayman dedilar. Toqatim yetolmaydi, mana kechiringlar. Biroz yurgandan keyin Imom Hasan, Imom Husayn radhiyallohu anhu mollarini ko'rib qoldilar-da o'zlari yig'lab yubordilar. Bag'rlariga bostilar, yuzlariga yuzini qo'ydilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hidini izladilar. Nabiralarda rasulimizning hidi bormikin dedilar. Mahkam quchoqlab yig'lab turdilar. Ular ham iltimos qildilarki, bir azon aytib bering dedilar. Ularning gapini qaytara olmasdan azon aytgani chiqdilar. Azon aytishligi bilan tarixchilar yozyaptilarki, butun atrof larziga keldi. Hamma odamlar go'yoki payg'ambarimiz alayhisalom qayta tirilib keldilar. Go'yoki o'sha davrga qaytdilar. Hammalari uylardan otilib chiqdilar. Imom Termiziy ham aytadilarki, o'sha Hazrati Bilol radhiyallohu anhu kelib ozoni aytganda yig'lagandagi sahobalar boshqa payt yig'lamagan ekanlar. Hammalari otilib chiqdilar, ayollar chiqdilar. Hazrati Bilolning ovozi hammaga payg'ambarimiz alayhisalomni eslatib yubordi. Chunki o'sha davrda muazzini, o'sha davrda muhabbati hammalari chiqdilar. Hazrati Bilol radhiyallohu anhu yana payg'ambarimiz alayhisalomning ismlarini aytayotganda ovozlari tiqilib ayta olmay yig'lab yubordilar. Hamma sel bo'lib yig'ladi, ayollar da, bolalar da yig'ladilar. Bu yig'inimi uchun edi azizlar. O'lim haqligi hammaga ayon edi. Lekin bu muhabbat yig'isi edi. Bu bilan ular quruq yig'lab qo'ymadilar. Yana bir karra Habibi Muhammad alayhisalomni esladilar. Yana bir karra o'zlarini u zotning hayotlariga o'xshatishlikka harakatni kuchaytirdilar. Yana u zoti salovatlari bilan yo'qlab hayotlarini o'zgartirishga harakat qildilar. Mana shunday muhabbat qo'ymoqlik kerak azizlar. Bizlar ham ko'p tashvishlar bilan ovora bo'lamiz ekan, ba'zan dunyo yumushi bilan bo'lamiz ekan, lekin
Rasulimiz alayhissalomga muhabbat qilishlik borasida qanchalik darajalarga erishyapmiz, buni har birimiz o'zimiz bir yana bir karra yana bir karra imtihon qilmoqligimiz kerak ekan. Alloh barchalarimizni muhabbatimizni ziyoda qilsin. Ilohim yuzaki muhabbat bo'lib qolishlikdan, riyo muhabbat bo'lib qolishlikdan o'zi saqlasin. Bizlar ham sahobalar kabi Muhammad sallallohu alayhi vasallam so'zini aytganda qalbimiz o'ynasin. Bir ko'zimizni yumib ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu deb ko'raylik. Ko'zimizga yosh kelyaptimi? Qalbimiz o'ynayaptimi? Agar shu holat bizda bo'layotgan bo'lsa alhamdulillah. Allohga shukr. Bu muhabbatni oilada barpo qilaylik. Bu muhabbatni bir-birlarimizga ilinaylik, bir-birlarimizga izhor qilaylik.